Jo'rajonim, men sendan shuncha yil birga ishlayman, jo'ra. Baraka top, rahmat senga. Shuning uchun qiynalmagan ishlarga nevisiz sotqani urasan, men seni mana shu mototsikl sovg'a qilaman. Mengami shu? Sanga shu ot, jo'ra. Yo'q, e. Bular nima qilganing bu? Uzr, jo'rajon, tushim ekan. Tushimda siz menga mototsikl sovg'a qilibsiz. E, kallangga yo'g'im seni, o'zi rais bo'lib qo'lida ishlaymiz. Baraka top, men senga qanaqa qilib mototsikl sovg'a qilaman? Qani bu ikkovi? Yana o'tgan safarga o'xshab uxladimi deymanda. O topsam ikkovini jirtaman. Chi. Rais bo'lib ketyapti. Qani, ye. Ketdik, o'zi rais bo'lib ketdi, ikkovini jirtadi. Ketdik. Shit, ko'ray, tez tez. Ikkalang degan nima qilyapsan? Rais buva, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizmi? O'zingiz yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Daraxtingizni shoptolingiz tayin chopyapmiz. Hosil bermagan. Agar yaxshilab chopib yumshoq qilmasak, shu yil bu anjir solmaydi, yo'q. E, ikkovini ishlang kallaydimi? Tegasinga po'q bormi ikkovingga? Pul qasdi bayla borib. Jonga tegdingiz, xo'p bo'lar, rais buva.